İkinci mavzuya yetib geldik. İkinci mavzuyumuz kanal uchun reja tuzish. Kanal ochishimizda oldin birinchi bo'lib reja tuzishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ruchka bilan qog'oz olamiz, reja yozishni boshlaymiz. Xo'p, reja nimalardan iborat bo'lish kerak? Rejamizni birinchi navbatda kanal yuritishdan asosiy maqsadni belgilashimiz kerak. Ya'ni u bo'lishi mumkin pul topish yoki servis xizmat ko'rsatish yoki reklama qilish, shunga o'xshash maqsadli bo'lishi mumkin. Keyin bo'lsa soha tanlaymiz. Ya'ni dasturchilik sohasi yoki bo'lmasa marketing sohasi. Bularni hammasini qatdan olish mumkin. Bu o'zining sayti bor, ya'ni tg.stat.ru deb Google'ga yozsangiz, shu saytiga kirasizlar, saytida har xil mavzular bor. O'zingizlarni sohilarni tanlashingiz kerak yo'qdan, ya'ni o'zingizlarni qiziqishingizdan kelib chiqib, yoki bo'lmasam, xo'p, o'sha sohada ekspert bo'ladigan bo'lsangiz, shuni tanlashingiz kerak bo'ladi. Keyin bo'lsa raqobatchilarni aniqlash. Raqobatchilarni aniqlash nima keragi bor deb savol berishingiz mumkin. Sababi sizlar dasturchilik kanalini ochdingiz, lekin boshqa odamlar ham xuddi shunaqa kanalni ochgan va ular sizlardan ancha tajribasi bor. Ularni o'rganishingiz kerak, ularni tajribasini o'rganishingiz kerak, kanalni o'rganishingiz kerak, nima yozyapti, nima post qilyapti, nima reklama qilyapti. Shularni hammasi raqobatchilarni aniqlash, raqobatchilarni o'rganishga kiradi. Keyin mana oxirgisi auditoriya bilan ishlash. Endi oxirgi etapda sizlar kanalingizga odam qo'shish, keyin bo'lsa qanaqa reklama qilish, so'rovnomalar o'tkazish, shular hammasini o'ylashingiz kerak va shular mana shu to'rttasini daftarga tushirib, keyin kanal ochishni boshlasangiz bo'ladi. Xo'p, bu yerda mana turli maqsadlarni yozganman. Misol uchun birinchisiga pul ishlash deganman, ya'ni monetizatsiya. Buni deyarli yaxshi bilsangiz kerak. Xo'p, keyingisi shaxsiy brend. Shaxsiy brend deganda, misol uchun sizlarni biror bir mahsulotingiz bor, lekin uni hali hech kim bilmaydi. Endi shuni sizlar odamlarga yoyishingiz kerak, ya'ni o'zingizlarni mahsulotingizni shunda Telegram kanal orqali misol uchun o'sha mahsulotingizni reklama qilishingiz yoki bo'lmasam sotishingiz mumkin. Shuni shaxsiy brend deyiladi. Xo'p, keyingisi portfolio yaratish. Buni oldingi videolarimizda ham aytib o'tdik, ya'ni o'zingizlarni qilgan ishlarni hammasini bitta kanal ochib, shunga joylaysizlar va agar ishga kirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, sizlarni ish beruvchingiz o'zingizlarni shaxsiy portfoliolarni so'raydi. Shunda shu kanalni ko'rsatsangiz bo'ladi. Xo'p, keyingisi cross promote, ya'ni sizlar o'zingizlarni misol uchun saytingiz bor yoki bo'lmasa boshqa ijtimoiy tarmoqlarda kanalingiz bor, Facebookda yoki YouTubeda deylik, kanalingiz bor. Endi sizlar shu kanallarga Telegramdagi odamlarni targ'ib qilishingiz kerak. O'zingizlarning kanalingizda bor odamlarni shu saytingizgami yoki boshqa kanallarga targ'ib qilishingiz kerak. Shuni cross promote deyiladi. Xo'p, servis xizmat. Servis xizmatga oddiy misol logotip yasash yoki bo'lmasa reklama tayyorlab berish, odamlarga taklif qilasizlar o'zingizlarni servisingizni. Network yaratish deganda sizlarni o'zingizlarni sohilar bo'yicha odamlar yig'asizlar, ya'ni ekspertlar yig'asizlar. Bitta jamoa tuzasizlar, shu jamoa bilan ishlaysizlar. Shuni network deyiladi. Keyin oxirgisida qiziqish va ma'lumot yetkazish. Bular endi bularni taklif qilmagan bo'lardim bunaqa maqsadda, sababi bu bundan foyda deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Ya'ni misol uchun agar prosta qiziqish hech narsani hal qila olmaydi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan gapim, agar biror bir post yozishga qiziqsangiz, keyin kanal ochib yuritsangiz, bundan
hiç qanaqa foyda kelmagandan oxirida уже zerikishni boshlaysizlar. Keyin bo'lsa kanal shu bilan rivojlanmay qolib ketaveradi. Shuning uchun bu ikkitasini sizlarga maslahat bermagan bo'lardim. Xo'p, keyingisi mana tayyor mavzular. Dasturchilik, sog'liq, shaxsiy blog, psixologiya, biznes, til, sport. Shaxsiy blogga qizilda berdim, sababi hozir juda ham urf bo'ldi shu shaxsiy blog ochish, ya'ni shaxsiy blogda o'zingizlarni qiziqishlaringizni, kundalik turmushingizni, shularni hammasini yozib borasizlar. Shaxsiy blogda odamlar o'qiydi va sizlarni sekin-sekin tanishni boshlaydi. Tanigandan keyin, misol uchun o'zingizlarni servisingizni yoki bo'lmasam kursingizni sotsangiz bo'ladi shu shaxsiy blogingizda. Xo'p, agar shu 7-tadan 7-tani ichida sizlarni sohangiz, ya'ni mavzuingiz bo'lmasa, tg.stat.ru degan sayt bor. Shuni ichidan tanlashingiz mumkin. O'sha o'zingizning sohangiz bo'lsa. Xo'p, endi keyingi videoyimizda monetizatsiya usullarini gaplashib o'tamiz.